ermi somkani sevadiganlar uchun buni kattaligi qaranglar, bunaqasi где-то 25 lay chiqadi, a bunaqasi 30-35 deb o'rtalib, mana bunaqasi 35 metin, 30 metin. Короче, qarichim 17 bo'ladigan bo'lsa 1 2 35 shekilli. Bunimizdan bor, rasvetkalarni ko'rsam, manislik bunaqasidan bor. Qaranglar, krokodilga o'xshaydi. Leopard rasvetkalari bor. Nafasi bor, yuqori anatomiyasi bor, qulfchasi, i mana kaliti bor bu yog'ida. Kalitsiz ochilmaydi. Narxlari ham yaxshi chiqazilgan ekan. Yorimizdan bor, leopardlardan. Qorasini krokodilni variantiga, nafasi qiyonli. Narxlari 400 mingdan. Mas skidkada chiqazilgan. Ishligi, o'qishligi yaxshi-da. Narsilarni solib qulflab qo'ysiz.